hamma muammo bartaraf bo'ladi bu o'zi eng oson usuli eng arzon usuli va buni qilish judayam oson assalomu alaykum qadrli do'stlar bugun xudo xohlasa judayam foydali mavzu bo'ladi xona gullarida eng ko'p uchraydigan zararkunanda hasharotlardan biri bu albatta qora mayda pashsha ruschasiga цариda yoki gribnoy kamarik deydi obunachilarimiz ham izohlardan juda ko'p so'rashadi shu hasharot haqida asosan havo harorati mana shunaqa issib ketganda yoki ilib qolganda bular juda yam ko'payib ketadi bu hasharotlarga qarshi kurashish yo'llari o'zi aslida juda yam ko'p va bu oson desa ham bo'ladi o'zi har qanaqa hasharotga qarshi kurashsa bo'ladi lekin o'sha hasharot haqida ozgincha ma'lumotinglar bo'lmasa bu hasharot bilan butun umr kurashib o'tib ketasizlar ma'lumot unaqa ko'p kerak emas lekin ozgincha ma'lumot albatta bo'lishi kerak misol uchun qora mayda pashsha haqida biz nima bilishimiz kerak qayerdan paydo bo'ladi ko'payish nuqtasi qatda va qancha yashaydi bu juda ham muhim shu videoni oxirigacha ko'rsanglar xudo xolisi qora mayda maydapashsha nimaligini unutib yuorasizla Men sizlarga zo'r bir uslubini gapirib beraman do'stlar kim bizani kanalimizda mehmon bo'layotgan bo'lsa albatta obuna bo'linglar layk like bosinglar izoh qoldiringlar bu biz uchun juda ham muhim Biz bo'lmasam davom ettiramiz oddiy va qisqa qilib tushuntirib berishga harakat qilaman qora mayda pashsha o'zi xona gullarimizda qatdan paydo bo'ladi bu o'zi bizaga asosan tuproq bilan birga kirib keladi misol uchun hovlidan ko'chadan yoki teplitsadan eski yomon tuproqni ishlatsak o'sha yerda agar qora mayda pashshani tuxumi bo'lsa shu orqali kirib keladi yoki misol uchun ikki uch kun oldin havo harorati yaxshi edi o'shanda misol uchun фoрtоchkani yoki oynani ochib qo'ygan bo'lsak bitta pashsha kirgan bo'lsa ham o'sha orqali ko'payib ketadi aslida bu o'zi unchalik muhim emas eng muhimi shu pashshalar qayerda ko'payishi va umri qora mayda pashsha har doim tuproqda ko'payadi shu tuxumini tuproqga qo'yadi va shu orqali ko'payib ketadi lekin juda muhim joyi bor qora mayda pashsha hech qachon tuxumini quruq tuproqga qo'ymaydi faqat nam tuproqga tuxum qo'yadi agar tuprog'iglar quruq bo'lsa u albatta boshqa joyni qidiradi lekin mana bunaqa nam bo'lsa albatta qo'yadi bularn yaxshi ko'radigan joyi o'zi namlikdan keladi asosan betga tuxum qo'ygandan keyin u lichinkaga aylanadi qurtchalarga aylanadi va ular ikki hafta davomida pashsha bo'lguncha shu ildizlarimizni shikastlaydi ildizlarni yeydi va o'simlikni nobud qilishi mumkin oxiri bu qurtchalar pashsha bo'lgandan keyin umri ularni juda judayam qisqa uzog'i bir hafta yashaydi lekin shu bir haftani ichida yana ikki yuzta tuxum qo'yishi mumkin pashshani o'zi o'simlik uchun hech qanaqa zarar joyi yo'q o'simlik uchun ham odam uchun ham hech qanaqa zarar joyi yo'q faqat shu jonga tegishi etmasa shu ko'zinglarga og'ziglarga kirib ketishi etmasa lekin zarari yo'q o'zi pashalarga qarshi kurashish shart emas o'zi ular ikki uch kunda yo'q bo'lib ketadi biza o'zi asosan shu ko'payishiga qarshi kurashishimiz kerak va pashalarga shunaqa sharoit yaratib berishimiz kerakki ular ko'payolmasin endi man sizlarga eng muhim joyini gapirib bermoqchiman shuni yaxshilab eshitib olasizlar qora mayda pashsha hech qachon quruq tuproqda ko'paymaydi quruq tuproqga tuxumini qo'ymaydi va agar sizlarning xona gullaringlarni tuproq har doim quruq turadigan bo'lsa hech qanaqa qora mayda pashsha bo'lmaydi aytganimdek bu hasharot faqat nam tuproqda ko'payadi va nam tuproqni yaxshi ko'radi agar misol uchun sizlarda qora mayda pashsha paydo bo'ldimi shu tuprog'iglarni tepa qismini bir hafta ikki hafta quruq ushanglar hamma muammo bartaraf bo'ladi bu o'zi eng oson usuli eng arzon usuli va buni qilish juda ham oson misol uchun zamia senseveriya gullarida o'zi hech qachon qora mayda pachctalar bo'lmaydi chunki bularga o'zi kam suv quyiladi bularni tuprog'i asosan har doim quruq turadi a misol uchun xlorofitum yoki geranga o'xshagan gullarga suv yaxshi ko'radigan gullarga nima qilish kerak buni ham yo'li juda ham oson misol uchun geran gulini ildizi har doim pastki qismida bo'ladi pastda o'sishni yaxshi ko'radi va misol uchun sizlarda qora mayda pashsha paydo bo'ldimi suvni faqat tarelkasi orqali beringlar suv faqat o'rtasigacha boradi tepa qismi har doim quruq bo'ladi agar sizlar tepa qismini quruq ushlasanglar ichidagi o'sha lichinkalari o'sha qurtchalari hammasi o'ladi va pashsha ham sh yerga tuxum qo'y olmaydi do'stlar o'zi bu eng zo'r yo'li eng oson yo'li va buni albatta bilish kerak misol uchun buni bularga qarshi juda ko'p vositalar bor misol uchun chesnokni maydalangani еvodorod bir xillar gorcho'ni tiqib qo'yadi bu ham ishlaydi misol uchun fitoverm aktara konfidor bularni turlari judayam ko'p lekin bu hammasi ximiya bu hammasi baribir pul turadi va agar sizlar buni yechimini nimadan paydo bo'lishini qayerda ko'payishini bilmasanglar bu bilan sizlar butun umr kurashib kelasizlar do'stlar aslida bunaqa ma'lumotlar juda ham kerak ruslarda bitta gap bor врага нужно знать в лицо tarjima qilsak dushmanni tanish kerak bilasizlar biz o'zi asosan gulchilik bilan shug'ullanamiz teplitsada gul yetishtiramiz va oxirgi 5 yilda bizda faqat 2 martagina shira hasharoti bilan muammo bo'lgan ruschasiga тiля deydi bu ham o'zi aslida o'zimizni aybimiz bilan aybimizni bilamiz nimada xato qilganimizni bilamiz man aytmoqchimanki agar sizlarda hasharot haqida ma'lumot bo'lmasa sizlar faqat u bilan kurashib yuraverasizlar agar ma'lumot bo'lsa unga qarshi kurashishni bilasizlar nimadan kelib chiqayotganini bilasizlar nimada xato qilayotganinglarni bilasizlar va bu o'zi eng muhim joyi man o'zi xudo xohlasa obuna bo'lib qo'ysanglar hali hamma hasharotlar haqida sizlarga batafsil gapirib beraman ma'lumot baribir judayam kerak man misol uchun aytishim mumkin faqat mana aktarani ishlatinglar fitaverimni ishlatinglar deb lekin buni muammosini gapirmasa bularni kelib chiqishini bilmasanglar har doim aytganimdek kurashib yuraverasizlar va do'stlar har doimdek sizlarga maslahat beraman bizani bizlani oziqalarini ham bir sinab ko'ringlar bir ishlatib ko'ringlar aytganimdek mana shu oltita oziqani sotib olsanglar sizlarga yil davomida xona gullari uchun boshqa oziqalar kerak bo'lmaydi mana bular ildiz uchun bular o'stirish uchun bular gullatish uchun bular sog'lom qilish uchun shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar sizlarga hammasini batafsil tushuntirib berishadi o'rtadagi raqamda telegram ham bor